Dunyo shunday bir ko'prikki, undan hamma o'tajak. O'lim shunday bir sharbatki, uni hamma totajak. Kafan shunday bir liboski, uni hamma kiyajak. Qabr shunday bir makonki, unga hamma kirajak. Qabr shunday bir makonki, unga hamma kirajak. Mahshar shunday bir maydonki, hamma hisob berajak. Do'zax shunday bir azobki, beayov kuydirajak. Jannat shunday bir manzilki, ahli iymon kirajak. Alloh shunday bir go'zalki, uni mo'min ko'rajak.